Assalomu alaykum. Yangi yil arafasida video maktub bilan murojaat qilishga qaror berdim. 2017 tugab, 2018 boshlanayapti. Bu video maktubning asosiy mavzusi O'zbekistonda 26 yil mobaynida bo'lgan diktaturada yozuvchi va ijodkorning roli bo'ladi. Video maktub nimaga? Chunki video maktub bugun uchun emas. Bugun albatta meni hamma yomon ko'radi ertaga. Bu video e'lon qilinganda boshqa juda ko'pchilik odam meni orqamdan so'kadi, g'iybatini qilishadi meni. G'iybatimmi? Ammo bu kelajak avlodlar uchun bir maktabda dars bo'ladi. Chunki nimaga? Chunki biz ijodkorni tarbiya qilmas ekanmiz, uni iymoni va e'tiqodini to'g'irlamas ekanmiz, har qanday odil va sharafli bir rahbar hokimiyatga kelmasin, ijodkor uni rasvo va qotil, qonxo'r, diktatorga aylantirishi mumkin. Kelajakda ham bizni avlodlarimiz xuddi o'sha xatoni qilmasliklari uchun o'sha boshimizdan o'tgan mustaqillikdan beri boshimizdan o'tgan bu diktaturada ijodkorning rolini qisqa va lo'nda qilib aytishga harakat qilamiz. Ba'zi bir ismlarni zikr qilamiz bu yerda. Hammasi biz bilan tanish, salomatlikka bo'lgan odamlar, ammo bu odamlar bizni yaxshi ko'radimi, yomon ko'radimi bugun, bizni orqamizdan qanchalik gap qilishadi, bizga juda qiziqtirayotgani bizni kelajak oldi. Masala shundan iboratki, Islom Karimov degan odam birinchi marta O'zbekiston SG kompartiyasi birinchi sekretari bo'lgan paytda ko'p o'tmasdan chaqirib ziyolilar bilan gaplasha boshlagan paytda o'shalardan bittasi men edim, meni ham chaqirgan. Bu 89-yilda juda quloq solib gapingizni eshitadigan odam edi. Paytda bahslashardik albatta. U ham gapirardi, ammo qarshi tarafdagi odam fikrini ham sabr bilan eshitardi. Keyin sal o'tmadi, o'sha mustaqillik arafasida yana bir marta uchrashdik, nisbatan bitta qo'polroq muomala qildi va 96-yilda qamoqdan chiqqanimdan keyin u bir qotil edi. Shunday ko'rinib turdi uni qotilligi va buni yashirmadi menga. Ko'rdingmi dedi, o'ldirib yuborishim mumkin ekan seni ichkari dedi. Men seni afv qildim, men chiqardim, men chiqarmasam sen o'lib ketasan, ko'p yashamaysan. Ana sen endi qutulishing mumkin dedi. Ko'rdingmi, butun do'stlaring meni xizmatimda, hammani sotib olishing mumkin ekan, hamma sotgan ekan dedi. Ko'rdingmi, sen ishonib ularga dedi, o'zingni jabr qilding. Bu gap o'sha yerda tugadi albatta. Qolgan gaplar endi biz shaxsiy munosabatlar, boshqa gaplar qolishi mumkin. Orada bo'lib o'tgan gaplardan mavzuimizga qaytadigan bo'lsak, 91-yilda mustaqillikning eng boshidayoq shu tipirchilab qolgan odamlar bor edi. Shu prezidentlik saylovidan keyin tipirchilab prezident, ya'ni o'sha yangi saylangan Islom Karimov bizni chaqirmasmikan, gaplashmasmikan deb. Shulardan bittasi boshida Omonmatjon turardi. Va nihoyat u uni bilan uchrashdi. 1-2 soat oshiydi uni bilan ichishdi, maishat qilishdi va kelishdi. Oqibatda nima bo'ldi? U birinchi maddoh bo'ldi. Chiqib butun O'zbekiston matbuotda jamoatchiligiga payg'ambar jo'natgan eng sharafli odam o'zbeklar ichida Islom Karimov deya boshladi. Undan ham o'tkazib yuborgan ikkinchi bitta ziyoli esa artist Olif Arimovsonov bo'ldi. U dedi, gapni qarang, Islom Karimov Allohning yerdagi soyasi dedi. Jonli efirda televideniyada gapirdi. Endi sekin-sekin bu jonlandi, buni to'xtatmadi hech kim. Maddohlik nima boshladi. Karimov ham bitta
shu maddohlik qilish ehtimoli bo'lgan odamlarni o'zini oldiga chaqira boshladi. 92 yil yanvar fevral oylaridagi gaplar aytyapman. Birinchi o'sha Usmon Azim bordi, unga taslim bo'ldi. Undan keyin ikkinchi Murod Muhammad Do'st taslim bo'ldi. O'sha maddohlik qilyapti. Bu paytda o'zida matbuotda kunni ora bular chiqish qiladi. Televideniya, o'sha adabiyot san'at gazetasidan tortib, o'sha nima xalq so'zi gazetalarigacha bularni kundalik Islom Karimovni ko'plarga ko'tarib maqolalar chiqyapti. Bir paytda o'zida bular borib uchrashib Islom Karimov bilan o'sha qaysi mansab berilsa o'shani qabul qilib olyapti. Bu bunisi Usmon Azim aytdim. Abdulla Arifov bordi. U keyin Muhammad Yusuf chaqirildi. U keyin Azim Suyun, Muhammad Ali, Quddus Azam, Ibrohim Vapurov, Ozod Sharofiddin. Bu agar ro'yxatni men e'lon qiladigan bo'lsam aytishlari mumkin, falonchi ko'proq edi, falonchi kamroq maddohlik qildi. Juda ko'p bu. Undan ko'ra men hozir aytyapman.